Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. JBZ modelimizdan kelgan 0806 juda ham zo'r chiqarishlari, ma'ruzalarga, tadbirlarga juda ham yaxshi kolonka. Tagi g'ildirakli bo'ladi, bemalol mana orqa tarafdan mana bu belbog'ini ko'tarib bemalol yetalab yursa bo'ladi. Professional mikrofondan ikkita bo'ladi. JBZ 0806 mizni narxi 1,5 million so'm, hurmatli obunachilar. Chiqarishlari nihoyatda zo'r, kichkina bo'lgani bilan, lekin original kolonka. Buni hamma biladi. Yonida kim qolar qarab to'y yigitga? Yarim ovozli. Kelganda u tomon bir nazar boqilmas, kamchilik kitobi yopilmas, yonida do'stlar ham topilmas yigitga yo'qchilik kelganda. Xo'p, доставка si 12 ta viloyatga bo'ladi. Emo Express pochtasidan yoki BTSdan. Доставка lar pullik. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa, nomer orqali bog'lanib заказ bersalaring, narxi 1,5 million so'm. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hammani ichida bo'lar zo'r.